Yo Rab, bu kun uchun o'zingga shukur. Yetmadi sendan hech o'zgaga dodim. Qancha azob chekdim, ko'rdim ne kunlar, birgina sen bilding, eshitding ohim. Yorug' kunni qarshilash bu qanday tuyg'u, his qildim bir seni marhamatingni. Tunlari qon yig'lab qilgan duoyim, bugun ko'rsatding shukur ijobatingni. Zor qilding izimga yaqinlarimni, bundan o'zga baxt bormi men uchun? Shunday yaxshi kunda, yorug' kunlarda bo'lmog'im kerak xafa, aytgin ne uchun? Ishongandim albat bu fayzli kuningni, qachondir men tomon kelishlarini. Bilmadim shu paytgacha aslo sehringni, farishtalar ichindagin sezishlarini. Hatto ota-onam bilmabdi qadrim. Sezdirding ularga men borligimni, afsusda emasman hech o'tgan kunlardan, payqading mehringga men zorligimni. Yo Rab, bu kun uchun o'zingga shukur. Yaxshi kelajak uchun yo'l bermoqdasan, faqat mendan intilish va to'xtamaslik, bari harakatlarim sen ko'rmoqdasan.